Nogiron kino olib qaqib ketyapsan. Ukamazgina zerikkan ekan, o'sha ko'cha chiqib aylantirib kelay deyotdim. Aylantirganing bilan foydasi yo'q bu nogironni. Babi tuzalmaydi bu. Xudo shifo bersa, hech gap emas. Qarab turlaring, hali ham meni uyaltirib qo'yadi. Ketdi ukam. Yonimda tur, bo'y bastingni ko'ray xardam. Ukam bor deb ko'ksim kirib, yuray men ham. Katta bo'lib uyga tunda kelarmushsan. Nogiron keni qalayam yetaklab yuribsanmi? Tuzalmaydi deb sanga aytuvdimi? Nimaga unaqa deysan, o'rtoq doktorga chiqdi, noto'g'ri tashxis qo'yib qo'yibdi. Shunga tanishlar yetishdi. 2 metr degan onlayn klinika bor ekan. 400 litrdan oshiq doktor ishlar ekan, 25 ta chet ellik mutaxassislar. Onlayn aloqaga chiqib tashxis qo'yib berishdi. Xudo xolsa zo'r bo'lib ketdi, hammani uyaltirib qo'yadi. Aka, siz ham o'rtoqlar o'zingizni uyaltirib qo'yolmaysiz, ha? Ye, aka jonim, nimaga unaqa deysan? Sen baxtingga sog' bo'lsang bo'ldi. Ketdi. Aka, men tuzaldim, yuraman. Bo'ldi jonim, hozir boraman. Voy, xilos, masallaga yetmadim, hali ukam tuzaladi demadim. Ey, senda ko'rtoqni. Ukam jonim, ukam. Mana mehribonim, ukam. Ukam jonim, ukam. O'zing qadrdonim, ukam.